Ông gái tên con chúc bọn em tên mặc lắm dưới đâm va ahvoli haqida shifokorlar hali vaqt borligini aytdi. Keyin biz onasi bilan suhbat olib bordik, qiz o'zi bilan Appendis bo'ldim, ko'rchak bo'ldim, may oyi. Shu ayam dashga ketdim, aprel, iyul oyi. Pomidor ekardik dashda, dalada ishlardi ayam dedim. Keyin ketdi. Pulli qizlar olardi, shunga ammam ham olib ketuvdi. Nazarov degan bola keldidagi ovqat olib keldi. Daftarlaring, kitoblaringni ol dedi, dars qilamiz dedi. Men turib o'rnimdan shkaf oldiga endi bir yotdim. Og'zimni qoplab qo'limni orqaga qaytardi dagin menga zo'ravonlik qildi majburladi. Keyin mizin olaman deb baqirib agar ayangga otaning aysling o'ldirib ketaman hech kim bilmaydi to'g'ri dedi. Keyin qaytib ketdi qo'rqqanda hech kimga aytmadi. Ayim kechqurun keldi. Ertasi kuni yana keldi yugurib keldi. Men qo'rqqandan yana derazadan qochmoqchi bo'ldim shunda orqamdan keldida og'zimni qoplab qo'limni qaytarib yana majburlik qildi so'rovonlik qildi qo'shdan ketib bordik o'g'irchoq qo'limni yoqalab o'tirgan ekan qo'rqqanimdan keyin baqirmoqchi bo'ldim baqirma hech kimga aytma agar aytsang o'ldirib ketaman hech kim topolmaydi yo'lingni dedi qo'rqqanimdan hech kimga aytmadim men seni olaman dedi ketdi bo'lgan voqeani hech kimga aytmadim qo'rqqanimdan keyin 30-dekabr kuni bayram bo'ldi yangi yil bayrami maktabda keyin yo'lda ketayotganimizda men unga aytdim qonim chiqib qolyapti nima qilamiz dedim o'zingni o'ldirish usullarini aytdi qaychi tiqib o'ldirasan qorniga pichoq tiqib o'ldirasan dedi keyin men unga qo'rqqanimdan aytmadim qaytib keldim keyin u borib ketagan o'zini osibdi keyin uni ayollari dokumentini oldidagi maktabda qarshiga olib ketdi buvasini oldiga qarshida o'qigandan keyin bu voqealarni ayam mumim bilib qoldi qizim 2019 yil may oyi ko'rchak bo'lgandan keyin buni men dalaga olib ketolmaganligim uchun yaqin qo'shnim otam singlisi ammamga topshirib amma menikidan xabarlashib turing sabinaga ovqat berib qo'ying deganman shu vaqt keyin ammam men bilan ishga ketgan ovqatni osib qo'ydim o'g'lim olib kelib beradi degan men shu o'zimnin qarindoshim uchun yaqin qarindoshim uchun o'zim shu ishni qiladi yo shunday bo'ladiku degan xayolga bormaganman u yigitni otasi yo'q edi mushtayligidan yetim qoldi deb bir qozonda ovqat qaynardi bordi keldimi juda yaxshi shuning uchun o'zgalar bosmasa ham yo'q o'zgalar anaqa qilmaydi faqat o'zimniki bu deb har doim bordi keldimiz bu bitta duvalda yashardi qo'shni bo'lib men qizimni bo'lgan voqeasini 31 dekabr kuni bu o'tirishga ketayotgan qizlar o'tirish qilyapti keyin qizim sen o'qiysan repetitorga borsang o'tirishni tanlama dedi shu vaqtda ammamni o'g'li keldida xola jo'nating yo'q jo'natmayman desam jo'nating dedi keyin bular birga chiqdi chiqqandan keyin qizim yo'lda ketguncha ko'prikdan o'tgan vaqti aytibdi sen shunday shu vaqtda shunday ish qiluvding men endi ota onamga aytaman qornim nima bo'libdi nimadir sezilyapti degan ekan keyin buni yo'li oson sen ham o'lasan men ham debdi yigit seni ota onangga aytsang o'ldiraman debdi keyin shu bo'ldida ammamga u
o'g'li aytgan ekan shu bo'lgan voqeani. Ammam kechqurun keladi biznikiga qizi bilan. Menga qaraydi, Sabina yaxshimi, sen yaxshimi qayta-qayta so'raydi. Men shunda ham aqdan tizmadim. Nima meni kun har kuni kelib tiklab qara mendan shunday deb so'rasa, yaxshi o'tiribmiz deyman, ketadi. Keyin o'g'li bu maktabda o'qimaydi dedi. Dilasini olib ketyapman, nima uchun dedim keyin. Enam aytdi, anoda shoda dedi, o'zini o'zi osib qo'yibdi. Ammaga ko'p o'tirmanglar, hozir ular Eşan baba okutup dedi, Ruhşunas'ta da olet etkenmiş. Bilmesem dedim, haber yoktu. Ammam dedim, her gün iki yine bize tekşerip gidiyem dedi. Şu vakıya buldu da, kin yine kandedir dışı da, tohum aldım dedi. Balam dedi, bir balam da tekşerip dedi, bu kurçak bu aldım, yaşı da olattım, şuna sar, uzgardım dedim, deyip oylandı. Repetitorga borib kelyapti, yaxshi deb men aytdim, endi hech qanday uni sezmadim bunda. Keyin bir tekshirtirayapman, tekshirtirdik. 7-chi yil bir kuni men shu voqeani bildim. Keyin bilgandan keyin dadasiga aytishdim, qo'rqaman deb. Qanday qilib aytaman, men yigitni so'raylik, ona dedim. Ona hammasi uyga kirdi. Soradı, fakat şu bolan, başka hiç yüz marta soramam şuna. Kiyin amman da çakrayık, amman kildi. Kiyin amma dedik, şuna şuna buldu. Nama kılamız indi, bana yitti oyduk, sağlam. Kayırga bağırıp, urmayak bolan olmayımız, diyaptı dedim. Kiyin amma, şu cayda min kuattım kocayının yarım tanası, şuna bir ıskarak gitti. Bolani maktabdan topib keldi qarshi maktablarda. Boladan so'ragan, videoga chirib olgan, bola bo'yim bo'lgan. Keyin shu bola bo'yim bo'lgandan keyin ha oladi, beradi degandek qilib nima qilib qo'ydi. Ha shunday deb nima qilamizki, ertasiga bo'layotgan voqea. Ertasiga aytayapti, biz olmaymiz. Otasi yo'q uchun bir yetimga sizlar tuhmat qilibsizlar. Bu o'g'lingning oshnalaridan ekan. Ukamlar ekan degan tuhmatlar qildi. Voqeani 2020 yil fevral oyida eshitdik. Shu kuni soat 11 larda ammasi Samandar va Nigora kelib bizga nima qildi? Murojaat qildi. Shu murojaatlardan keyin shu murojaat davomida eshitdik. Keyin darhol xabar olish uchun bordik. Men sim rahbari Rusbeyeva Dilaram, psixolog Yoshlar ittifoqi birgalikda borib xabar oldik. Borsak haqiqatdan qizimiz uyida yotgan ekan, tobi yo'q. Hozirroq oilaviy mojarolar bo'lgan. Keyin qishloq profilaktika noziri Egamber deb Asqar aka bordi va bizga zudlik bilan qizni nimaga kasalxonaga yetkazishni nima qildi. Keyin tez yordam chaqirib kasalxonaga yubordik va Qamashi tuman tug'ruqxonasiga birgalikda borib, bolani nazorat ostimizga oldik o'quvchini. Va ahvoli haqida shifokorlar hali vaqt borligini aytdi. Keyin biz onasi bilan suhbat olib bordik, qiz o'zi bilan suhbatlar olib bordik. Erta turmushning oldini olish bo'yicha suhbatlar o'tkazgan edik. Biz ham shunday sarosimaga tushib qoldik, eshitib 8-chi sinf o'quvchisi umuman bo'lishi mumkin emas degan holatlar bo'ldi, lekin har doim darsga kelib a'lochi o'quvchi qizimiz edi. Shuning uchun juda bir hayratli holatga tushib qoldik. Shu vaqt davomida hech qanday qiz bolada o'zgarishni ham biz sezmadik. Darslarga muntazam kiygan, qatnashgan. 8 oylik bo'lguncha umuman sezilmadi. Umuman hech narsa sezilgani yo'q. Dars davomida har doim doskaga chiqib, muntazam darsga qatnashib, savol-javoblarga qatnashib yurgan. Hatto shu kuni ham maktabga kelib darsda edi.